Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan salkam 1 kilogram giyohvandlik moddani poytaxtga olib kelgan shaxs qo'lga olindi. Bu haqida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmat xodimi Jamoliddin Nasimov xabar qildi. Vodiydan Toshkent shahriga giyohvand moddani olib kelib sotmoqchi bo'lgan shaxs o'z niyatiga yeta olmadi. Gap shundaki, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi va yo'l harakat xavfsizligi xizmat xodimlari Gentra rusumli avtomobilni ko'zdan kechirishganda fuqaro yonidan giyohvand modda topildi. Sharq yo'l patrul xizmat maskanida to'xtatilgan Gentra yo'lovchilari xodimlarda shubha uyg'otadi. Jinoyatda gumonlangan shaxslar zahri qotilni ming yashirishga urinishmasin, ularning xatti-harakatlari befoyda ketdi. Hushyor ichki ishlar organlari xodimlari jinoyatni fosh qilishdi. Avtomashina haydovchisi Bobomurod ismli shaxsning yonidan o'tkir hidli mumsuvon modda borligi aniqlangan va tegishli tartibda xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olingan. Og'irligi 939 gramga tengligi aniqlangan. Ushbu modda maxsus laboratoriyada tekshiruvdan o'tkazildi. Tetragidrokanabinol moddasi borligi aniqlandi. Gashish giyohvand moddasi deb xulosa berildi. Menga o'sha narsani olib kelib berishdi. 19-kuni chislada aprelda yo'lga chiqdim. 20-kuni chislada soat ertamangi o'sha sahar 3-larda rohat bo'lsa-da ushlashdi. Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limining ma'lum qilishicha, Bobomurod ismli shaxs muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining bir nechta moddalari bilan sudlangan va sud tomonidan jazo ham olgan. Bobomurod ismli shaxsga nisbatan Bektemir tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan Bobomurod ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari davomida unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan. Qilmish qidirmish deganlardek mumaygina pul evaziga o'z-o'ziga muammo ortirgan gumonlanuvchi umrining uzoq yillarini panjara ortida o'tkazishiga to'g'ri keladi.